kanalimizning ushbu sonida Mo'miyo haqidagi Ibn Sinoning fikrlarini sizlarga taqdim etamiz. Mo'miyo bir-biriga aralashtirilgan zift va kafir quvvati va tabiatidir. Biroq Mo'miyo yengilroq bo'lib, buning foydasi ko'proqdir. Latif va shimiltiruvchidir. Shilliqli o'smalarga foyda qiladi. Chiqqan, singan, yiqilgan va urilgandagi og'riqlarga, falajga va yuz falajga qarshi ichirilsa va surtilsa foydalidir. Mo'miyo boshning bir tomon yarmining og'rig'iga, sovuq bosh og'rig'iga, tutqanoq va bosh aylanishiga foyda qiladi. Buning uchun bir habbasini tog' rayhoni suvi bilan burunga tortiladi. Quloq og'rig'iga esa bir habbasini yasmin yog'i solib tomiziladi. Quloqdan yering oqishiga qarshi bir arpa doni miqdoridagisini gul yog'i va g'ora uzumining suvi bilan qo'shib, pilik bilan ishlatiladi. Til og'riqlariga qarshi bir qiroatini kunduz qirining bir habbasiga qo'shib, bon yog'i bilan burunga tortiladi. Mo'miyo 3 arpa doni miqdoridagisi o'tkir nabiz sharobiga solib ichilsa, o'pkadan qon tuflashning oldini oladi. Tomoq og'rig'iga 1 qirot miqdoridagisini ganjuvin bilan bo'g'ib og'rig'ida 1 qirotini tut shinasi bilan yoki yasmiq qaynatmasi bilan yo'talda 1 tarsuchini chilonchida suvi va arpa suvi bilan va saysabon bilan 3 kun ketma-ket namlarga qapaqonda esa 1 qirotini isira, juvona va qora sira suvi bilan ishlatish sinab ko'rilgan. Meda kuchsizligida isira, juvona va qora sira suvi bilan 1 qirotini ichiriladi. Shuningdek balg'amdan bo'ladigan o'qichishda ko'krak, meda va jigar ustiga yiqilishda 1 qirot tog' mumiyoni, 2 dona arman loyi va 1 dona zafaronga qo'shib, it uzum va xiyor shanbat suvida ichiriladi. Qichoqqa qarshi 1 habbasini petrushka urug'ining qaynatmasi bilan ichiriladi. Taloq og'rig'ida 1 qirotini shakar suvi bilan ichiriladi. Mo'miyo siydik yo'lidagi va qovuqdagi yaralar uchun foydalidir. Uning 1 qirotini sut bilan ichiriladi. Agar bunga 1 oz un qo'shib, orqa teshikka ko'tarilsa, siydikni ushlab turolmaslikka foyda qiladi. 2 habba miqdoridagisini temir tikan va sassiq kavrak qaynatmasi bilan zaharlarga qarshi ishlatiladi. Chayon chaqqanga qarshi 1 qirotini sof sharob bilan ichiladi va chayon chaqqan joyga 1 qirotini sariyog' bilan qo'yiladi. Hozirgi zamonaviy meditsina esa mumiyoni 1 kundagi ichilish miqdori 5 gramdan ortiq bo'lmasligini aytib o'tishgan. Afsuski, 1 qiroat shunchasini biz sizlarga qancha gram ekanligini aytib bera olmaymiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.